Assalomu alaykum, efirda yangi davr dasturi. Assalomu alaykum, bugun dasturimizda. Toshkent viloyatida bir necha mahalla fuqarolar yig'iniga yangi binolar berildi. Surxondaryo viloyatining Sherobod tumani yangicha qiyofa kasb etmoqda. Bir guruh ilg'or faol yoshlar kelajak bunyodkori medali bilan mukofotlandi. Buxoro Agro erkin iqtisodiy zonasi imkoniyatlaridan tadbirkorlar to'liq foydalanmoqda. Shu va boshqa xabarlar bugun dasturimiz davomida ijodiy guruhimiz e'tiborida bo'ladi. Oramizda o'zining faol va ilg'orligi, mehnatsevarligi va o'z ishiga fidoiyligi bilan e'tiborga tushgan yoshlar ko'p. Ular bugun xalq manfaatlari uchun sadoqat bilan xizmat qilishmoqda. O'z o'rnida vatanimizning xalqaro maydondagi obro'-e'tiborini yuksaltirishga va shon-shuhratini oshirishga munosib hissa qo'shib kelmoqdalar. Mamlakatimiz ijtimoiy siyosiy hayotida faol ishtirok etib, tengdoshlariga o'rnak bo'layotgan ana shunday yoshlarni e'tirof etish maqsadida kelajak bunyodkori medali ta'sis etilgan. 14 yoshga to'lgan va 30 yoshdan oshmagan shaxslarga mo'ljallangan mazkur mukofotga loyiq topilganlar bayram arafasida aniq bo'ldi. Men Andijon viloyatini Izboskent tumani Tuyachiq qishlog'ida tug'ilganman. 23 yoshdaman. Yoshligimdan aniq faollarga bo'lgan qiziqishim Andijon davlat universitetini fizika yo'nalishiga yetaklab keldi. Mikro va nano o'lchamli yarim o'tkazishlarni o'rganish yuzasidan ilmiy ishimni ham boshladim. 6 ta ilmiy maqolam xorijiy jurnallarda e'lon qilindi. 2015 yili Mirzo Ulug'bek nomidagi davlat stipendiyasiga sazovor bo'ldim. Hozirda magistrantman. Ilmiy faoliyatimni amaliyot bilan bog'lash maqsadida o'zim o'qigan 45-chi umumta'lim maktabida o'qituvchilik faoliyati bilan ham shug'ullanmoqdaman. Prezidentimiz tomonidan ta'sis etilgan kelajagimiz bunyodkori mukofoti bilan birinchilardan bo'lib sazovor bo'lganimdan juda ham xursandman. Bu albatta ota-onamning mehnatlari evazigadir. Men buni mukofotni olishim bilan birinchi navbatda ota-onamga, buvimga olib boraman. Albatta bundan keyin ham fizika fanini rivojlantirishga, o'quvchilarimga bor bilimni berishga harakat qilaman. Talabalik davrimda O'zbekiston yoshlar ittifoqining faol a'zosi bo'lib, 2018 yil ittifoq stipendiyasi g'olibiga aylandim. Yoshlarga berilgan keng imkoniyatlardan unumli foydalangan holda talabalik davrimda talabalar ilmiy jamiyatda ustozlarim ko'magida ilmiy izlanishlar olib bordim. Bu ilmiy izlanishlarim asosan ayollar reproduktiv salomatligini saqlash, ulardagi kasalliklarni erta aniqlash hamda davolashga chora-tadbirlar izlamoqdamiz. Men mana shu yuksak mukofotga erishganim uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman va menga bildirilgan ishonchni oqlashga harakat qilaman. Yaqinda bo'lib o'tgan xalqaro ko'rgazma Astana Expo 2017 da biz yoshlar o'zimizning qurilmalar bilan xalqaro ko'rgazmada qatnashdik va bemalol baralla ayta olaman, butun dunyoga shu O'zbekiston yoshlarining ilmiy salohiyatini qay darajada rivojlanayotganini ko'rsatdik deb ayta olaman. Bundan tashqari yaqinda bo'lib o'tgan shu texnika texnologiya olami rivojlangan Yaponiyada bo'lib o'tgan bir oylik malaka oshirish kursida grant asosida o'qib keldim va undan tashqari yaqindagina o'sha yoshlar o'rtasida o'z jamoamni 18 yoshgacha bo'lgan jamoamni yoshlar o'rtasida Meksikada robototexnika bo'yicha musobaqa bo'ldi. O'shanga innovatsion rivojlanish vazirligi bilan birga yubordik va u yerda kuchli elitaliga kirishga muvaffaq bo'lishdi. Play-offgacha chiqishga muvaffaq bo'lishdi. Bu gapim bilan nima demoqchiman? Bu menga hozir berilgan kelajak bunyodkori medali men uchun qo'shaloq bayram. Ham mustaqilligimizning 27 yilligi ham bu mening medalimning birinchisi bo'ladi hisoblanadi va bu medal men uchun qilgan ishlarim uchun emas, men kelajakda qiladigan ishlarim uchun berildi deb hisoblayman. Albatta, biz yoshlarning bilimli, har jihatdan salohiyatli bo'lishimizda o'qituvchilarning hissasi katta. Erishgan har bir yutug'imiz zamirida ustozlarimizning beminnat mehnati, foydali o'g'itlar yotadi. Mustaqillik bayrami arafasida vatanimiz taraqqiyoti va xalqimiz farovonligini ta'minlash, yosh avlodni vatanparvarlik va istiqlol g'oyalariga sadoqat ruhida tarbiyalashdagi faol ishtirok etib kelayotgan bir guruh yurtdoshlarimiz davlatimizning yuksak mukofotlariga sazovor bo'ldilar. Ular qatorida Respublika bolalar ijtimoiy moslashuvi markazi direktorining ilmiy ishlar bo'yicha o'rinbosari Lola Mo'minova ham bor. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyi bilan hamkasbimiz Abror Ma'rifjonov suhbatlashdi. Avvalam assalomu alaykum. Davlatimizning yuksak e'tirofiga sazovor bo'lganingiz bilan tabriklaymiz. Taassurotlar qanday, Lola opa? Rahmat. Taassurotlar zo'r. Shuncha 48 yillik faoliyatimni shunaqa bir baholagan uchun davlatimiz
Мен минадарчилик билдираман энг авала. Сиз фаолият юртаётган республика болалар маслашуу марказы ҳақида қисқача маълумот бериб ўтсангиз. Ижтимоий ҳимояга муҳтож болалар, кам таъминланган ва хавф-хатар гуруҳидаги болаларни биз ilk bor ertagina jamiyatga moslashtirishimiz bu asosiy maqsad. Bugunning yoshlar haqida fikrlaringiz, ularning salohiyati, intilishi, madaniy saviyasiga bahoingiz qanday? Har xil. Masalan, men o'zim Nizomiy nomli Toshkent davlat pedagogika universitetida mana 48 yildan beri dars beraman, yoshlarni bilaman. Shularning orasida har xili bor. Lekin bugungi kunda mana shularga yoshlarni mustaqil fikrlashga o'rgatish va ularga mana shu vatanparvarlikni biz yoshlarga singdira olsak, yoshlar aqlli va bizning kelajagimiz. Lola opa, suhbatingiz uchun rahmat. Kelgusi faoliyatlaringizga omadlar tilab qolamiz. Katta rahmat sizga. Rahmat. Mamlakatimiz mustaqilligining 27 yilligi shodiyonasini keng nishonlash sharafasida joylarda keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Yurtdoshlarimiz yashash sharoitlarini yanada yaxshilash maqsadida yangi binolar bunyod etilib, foydalanishga topshirilyapti. Jumladan, Toshkent viloyatida mahalla fuqarolar yig'inlari uchun zamonaviy ko'rinishdagi yangi binolar qurilib, foydalanishga topshirildi. Hozir shu haqda. Bugun piskentliklar uchun katta bayram. Mamlakatimiz mustaqilligining 27 yilligi shodiyonasi arafasida tumandagi Fayzobod mahalla fuqarolar yig'ini barcha sharoitlarga ega, talab darajasida qurib bitkazilgan va jihozlangan yangi binoda o'z faoliyatini boshladi. Mazkur mahallada 871 ta xonadon mavjud bo'lib, ularda jami 5242 nafar aholi istiqomat qiladi. Mahallaga 6 ta ko'cha qarashli. Ular obod qishloq dasturiga kiritilgan. Hozirda qurilish va ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Yangi binoda profilaktika inspektori, xotin-qizlar bilan ishlash va oilalarda ma'naviy axloqiy qadriyatlarni mustahkamlash bo'yicha mutaxassisning xonasi mavjud bo'lib, aholining murojaatlarini qabul qilish uchun qulay sharoitlar qilingan. Bu kabi xayrli tadbirlar viloyatning Bo'ka tumanida ham o'zgacha ruhda tashkillashtirilib, bir necha hamkor tashkilotlar jamlangan yangi bino foydalanishga topshirildi. Mahalla rahbariyati ham, xalqi ham eng ishonchli joy bo'lish kerak, chunki mahalla uni yaxshi yomon kundan xabar oladi. Yetmish kirgan bo'lsam, bunaqa ko'p yil davlat ishlarida yoki bo'lmasa qishloq xo'jalikda ishlagan bo'lsam, obod qishloq masalasini xayolimizga keltirmaganmiz. Hozir tashlab qo'yilgan ayrim mahallar obod qishloq qilib havas qilasiz. Svetlar qo'yilgan, vodoprovodlar qilingan, bog'chalar qaytadan ta'mirlanib, qurilishlar qilinyapti, yo'llar qurilyapti. Mana shularning hammasi xalqimiz farovonligi, mahalla uchun qilinyapti. Viloyatning Olmaliq shahrida ham fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari faoliyatini muvofiqlashtirish kengashi hamda Hamid Olimjon Bobur mahalla fuqarolari yig'inlariga zamonaviy talablar asosida ta'mirdan chiqarilgan binolar foydalanishga topshirildi. Hamid Olimjon mahalla binosida bandlik inspektori va ma'naviyat xonalarining mavjudligi yoshlarni ish bilan ta'minlash hamda ma'naviy dunyoqarashini kengaytirishga ko'maklashadi. Bizning mahallamizda 522 ta xonadon bor. Asosan ko'p qavatli uylardan tashkil topgan. 4 ta ko'chamiz bor. Yillar davomida, necha yillar davomida boshqa mahalla hududida ularning idorasida o'tirganmiz. Mana o'sha paytda mahalla fuqarolari u yerga qatnashga, mana shu mahalla faollari ham qatnashishga ozroq qiynalishgan. Mana bizga shunday katta, chiroyli, shinam, hozirgi zamonaviy mahalla idorasi topshirganidan nihoyatda quvonchim cheksiz. Bugun Ohangaron shahar va Ohangaron tumani fuqarolarining o'zini-o'zi boshqarish organlari faoliyatini yanada muvofiqlashtirish kengashlari ham zamonaviy jihozlangan, shart-sharoitli binoda o'z faoliyatini boshladi. Ayniqsa bu yerda nuroniy jamg'armasining joylashgani jamg'arma bilan mahalla o'zaro hamkorlikda ish olib borishini ta'minlaydi. Shahrimizda 21 ta mahalla bo'lib, shahar hokimligi shu 21 ta mahalla bilan hamkorlikni yaxshi yo'lga qo'ygan. Oilalarni o'rganish, ishsizlikka barham berish, bandlikni ta'minlash, jinoyatchilikni, huquqbuzarlikni oldini olish borasida mahalla bilan hamkorlikda bir qancha ishlar amalga oshirildi. Ushbu markaz mahalliy byudjet mablag'lari hisobiga qayta rekonstruksiyadan chiqarildi. Aytish kerakki, endilikda ushbu binolarda faoliyat boshlagan tashkilotlar xalqimiz uzog'ini yaqin, og'irini yengil qilish, ularni qiynayotgan masalalarga oydinlik kiritib, har tomonlama qo'llab-quvvatlashga xizmat qiladi.
Yurtimiz istiqlolga erishgach, barcha sohalarda o'ziga xos tamoyillar asosida yangi yo'nalishlar sari yuz tutdik. Hozirgi kunga kelib, taraqqiyot epkinlari kirib bormagan biror bir hudud yoki o'zgarishlarga yuz tutmagan go'shaning o'zi yo'q desak adashmaymiz. Ayniqsa, eng chekka hududlardagi o'ziga xos yangiliklar xalq farovonligiga xizmat qilmoqda. Surxondaryo viloyatining Sherobod tumanidagi ana shunday mislsiz o'zgarishlar, yangilanishlar misolida mavzuni davom ettiramiz. Sherobod tumani Surxondaryo viloyatining janubiy-g'arbiy qismida joylashgan bo'lib, markazdan 76 km uzoqlikdagi asosan tog'liklardan iborat hudud hisoblanadi. So'nggi 2 yilda tumanda 82 ta sanoat korxonalari, 124 ta qishloq xo'jaligi ishlab chiqarish, 138 ta xizmat ko'rsatish va servis nuqtalarining ishga tushirilishi natijasida tumandagi 4606 nafar kishining bandligi ta'minlandi. Birgina joriy yil boshida faoliyat boshlagan Paxtoy tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyatida 150 kishi mehnat qilmoqda. Bir oyda 120 ming dona elektrdagi trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarilayotgan korxona hozirga qadar Rossiya, Afg'oniston hamda Tojikiston davlatlariga o'z mahsulotlarini yetkazib bermoqda. Davlat dastur bo'yicha ishim juda ham tez rivojlanyapti. Yana 150 ta mashinka olib kelib, 150 ta qizni ish bilan ta'minlayman. Sherobodliklar uchun yaqinda ishga tushirilgan yirik loyihalardan biri Sherobod sement zavodi mustaqilligimizning 27 yilligiga munosib tuhfa bo'ldi. O'zim Surxondaryo viloyatining Jarqo'rg'on tumanidan kelib, Sherobod sement zavodida ish boshladim. 2016 yilda Toshkent kimyo texnologiya institutining aynan o'sha sement ishlab chiqarish bo'limini tugatganman. O'sha soha bo'yicha mana men Sherobod sement zavodida o'z malakalarimni oshiryapman. Oliygohda olgan bilimlarimning hammasini mana shu Sherobod sement zavodiga uning rivojlanishi uchun sarflayman. Yana bir ahamiyatli jihati shundaki, zavodda O'zbekistonda yagona bo'lgan issiqlik energiyasidan elektr energiyasi ishlab chiqarishga mo'ljallangan eng so'nggi rusumdagi texnologiya o'rnatilgan. Ushbu texnologiya orqali bir kunda 8000 kilovatt elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Natijada elektr tarmog'ida uzilishlar, muammolar yuzaga kelganda ham zavod uzluksiz ishlab chiqarishda davom etaveradi. Bundan tashqari tumanda olib borilayotgan keng miqyosdagi qurilish, bunyodkorlik ishlari natijasida uning qiyofasi yangilanib, hudud infratuzilmasi ham yaxshilandi. Masalan, Islom olamidagi ulug' muhaddis Imom Termiziy bobomiz yodgorlik majmuasi va uning atrofida amalga oshirilgan keng bunyodkorlik, obodonlashtirish ishlari ham bu yerga keluvchilar uchun qulaylik yaratibgina qolmay, tumanning turizm salohiyati va imkoniyatini ham oshirmoqda. Tumanning sharoitlari haqida gap ketganda tibbiyot turizmi borasidagi imkoniyatlari haqida aytib o'tmasdan bo'lmaydi. Sherobod tuz koni hududidagi tabiiy tuz g'ori va keyingi bir yilda bu yerda amalga oshirilgan tizimli ishlar ham hikoyamizdan chetda qolmadi. Aytish kerak, qayta rekonstruksiya ishlari natijasida shifo istab kelayotgan bemorlarga maskan va uning sanatoriyasida barcha sharoitlar muhayyo qilingan. Kelganimga 3 kuncha bo'ldi. Ancha yaxshi, tabiiy g'orlar bor ekan, sho'r suvlar bor ekan, sharoiti ham ancha yaxshi. Juda ham ajoyib g'or, bunday kirsangiz yengil, toza havo, birin bitishlari ham o'z-o'zidan ochilib ketadi. Muxtasar aytganda Sherobod tumani istiqlol yillarida asosan keyingi 2 yil mobaynida tanib bo'lmas qiyofa kasb etib bormoqda. Yangi savdo majmualari va xizmat ko'rsatish nuqtalari hamda yo'l infratuzilmasidagi yangilanishlar uning ko'rkiga ko'p qo'shmoqda. Yangi davr dasturi davom etadi. Buxoro viloyatida qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqarishni kengaytirish, eksport hajmini oshirish maqsadida joriy yilning 10-iyulida prezidentimizning Buxoro agro erkin iqtisodiy zonasini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilingan edi. Mazkur hujjat tashqi bozorda talab katta bo'lgan, raqobatbardosh mahsulotlar yetishtirishni ta'minlaydigan zamonaviy issiqxona xo'jaliklarini tashkil etish istagida yurgan tadbirkorlar uchun yanada keng imkoniyat eshigini ochdi. Jamshid Safoyev ham erkin iqtisodiy zona tashkil etilgunga qadar aynan shu yo'nalishda faoliyat boshlash istagida yurgandi. Qaror u tanlagan yo'nalishda qator qulayliklarni taqdim etdi. Ta'kidlash joiz, bugun viloyatda pomidor, bodring va boshqa qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtiriladigan issiqxonalar yildan-yil ko'paymoqda. Ammo hududda kafolatlangan ko'chatlar yetkazib berish borasida biroz muammolar mavjud edi. Tadbirkor tashkil etgan issiqxona esa mazkur masalaning ijobiy hal etilishi yo'lidagi muhim omil bo'ldi. Ko'chat qanchalik bir xil mo'tadil haroratda yetishtirilsa, shunchalik sifatli, ekologik va biologik toza mahsulot yetishtirib chiqariladi. Bizani bu ko'chatxonani tashkil qilishimizdan asosiy maqsad Buxoro fermerlariga sifatli emlangan, har xil kasalliklarga emlangan ko'chat yetishtirish. Ko'chatxonani asosiy texnologiyasi Turkiya va Koreyadan ko'chirma tusagan bo'ladi.
Issiqxonada yetishtirilayotgan ko'chatlar to'liq xorij texnologiyalariga asoslangan. Tadbirkorlar endigina faoliyat boshlagan bo'lishlariga qaramay, erkin iqtisodiy zona uchun qo'yilgan talablarni to'liq bajarishga harakat qilishmoqda. Eng asosiysi, ko'chatlar payvandlash usulida yetishtirilmoqda. Payvandlangan ko'chatlarni afzalligi shundaki, kasalliklarga chidamli. Ildiz juda ham baquvvat. Kam oziqa talab qiladigan, kam zahar talab qiladigan ekin bo'lib yetishadi. Hosildorligi 2-3 barobar oddiy ko'chatga nisbatan ko'p bo'ladi. Issiqxona faoliyatidagi yana bir jihat xorijlik hamkorlar bilan samarali aloqalarning o'rnatilganidadir. Biz hozirda barcha Yevropa mamlakatlari talablariga mos keladigan mahsulotlar yetishtirish uchun ko'chatlar tayyorlash, ularga kimyoviy ishlov berish borasida ish olib bormoqdamiz. O'zaro shartnomamizni keyinchalik ham davom ettirib, faoliyat turini yanada kengaytirish rejalarimiz bor. Issiqxona qarorga muvofiq qishloq xo'jalik mahsulotlari ishlab chiqarishning urug'dan tortib, mahsulotni bozorga yetkazib berishgacha bo'lgan barcha jarayonini yo'lga qo'yish hamda rag'batlantirishning samarali mexanizmlarini joriy qilishi bilan dunyoning eng rivojlangan mamlakatlaridagi ilg'or tajribani o'zida ifoda etadi. Eng muhimi, hududdagi yoshlar va ayollar bandligi ta'minlanmoqda. Ushbu issiqxonada, bu ko'chat yetishtirishni boshlagan issiqxonada hozirgi vaqtda doimiy ravishda 20 nafar ishchi xodim ishga qabul qilingan. Bular asosan mana shu atrofda joylashgan, issiqxonamiz atrofida joylashgan mahalliy aholi hisoblanadi. Bir so'z bilan aytganda, Buxoro agro erkin iqtisodiy zonasi bugundanoq o'z mahsulini bera boshladi. Tashabbuskor buxoroliklar tez orada o'zlariga bildirilgan ishonchni oqlab, mamlakat iqtisodiyotiga munosib ulush qo'shish niyatidalar. Nafisa Xolmominova, Olim Ziyoyev, Buxoro yoshlar. Dasturimizni xorij xabarlari bilan davom ettiramiz. Nyu-York shahridagi Times Square maydonining bir qismini to'sib qo'yishga to'g'ri keldi. Bunga asalarilar sabab bo'ldi. Taxminan 30 mingta hasharot galasi hotdog bilan savdo qiluvchi do'koncha soyabonini qamrab oldi. Kutilmagan hodisa sayyohlarning qiziqishiga sabab bo'ldi. Ular bosqinchi asalarilarini fotosuratga tushira boshladi. Politsiya 43 street va 7 avenue kesishgan chorrahani o'rab oldi. Hasharotlarni bu yerga nima jalb qilgani hozircha ma'lum emas. Biroq asalarilar bosqini uzoq davom etmadi. Ko'p o'tmay voqea joyiga maxsus politsiya xodimi yetib keldi. U changyutgich vositasida hasharotlarni yig'ib oldi. Zamonaviy texnologiyalar keniyalik fermerlarning og'irini yengil qilmoqda. Endi chorvadorlar mobil ilova yordamida tuya va boshqa mollar uchun cho'l hududidagi suv hamda yaylov bor joylarni osonlik bilan topyapti. Yangi mobil ilova suvning yo'ldosh orqali qayerda suv va o'tloq borligini belgilaydi hamda epidemiya zonalari va boshqa xavfli hududlarni qanday chetlab o'tish kerakligini ko'rsatadi. Bunga qadar chorvadorlar yaylovlarni topishda o'zaro xabarlashar yoki joylarni o'rganish uchun odam yuborlardi. Biroq bu uzoq vaqtni olar va yuborilgan odam qaytib kelguncha o'tloqlarni boshqa poda egallab olgan bo'lardi. Oqibatda chorvadorlar orasida to'qnashuvlar kelib chiqardi. Ilovalardan foydalanila boshlangach bunday holatlar kamaydi. AfriScout kompaniyasi vakilining so'zlariga ko'ra, mobil ilova chorvadorlarga aniqroq ma'lumot olish va tegishli manzilga tezroq yetib olishda yordam bermoqda. Natijada mollarning nobud bo'lishi kamaydi. Mobil ilova Efiopiya va Tanzaniya hududida ham sinab ko'rilmoqda. Osiyo o'yinlarining bugungi kunida O'zbekiston terma jamoasi sportchilari muvaffaqiyatli ishtirok etdi. Baydarka va kanoeda ishga kesish bahslarida sportchilarimiz bir yo'la 4 medalni qo'lga kiritishdi. Milliy kurashimizda ham terma jamoamiz a'zolari sovrindorlar qatoridan o'rin egallashdi. Sportchilarimizning Osiyo o'yinlari bugungi dasturga kiritilgan natijalar bilan keyingi lavhamizda tanishib olasiz. Osiyo o'yinlarining bugungi kunida ham kurashchilarimiz bizni medallar bilan xursand qilishdi. Ayollar musobaqasining 78 kg vazn toifasida hamyurtimiz kumush yo'ldoshi va finalda mo'g'ulistonlik sportchiga qarshi gilamga chiqdi. Kumush bellashuv davomida hisobda orqada borayotgandi, ammo shunga qaramasdan kurashchimiz taslim bo'lmadi. Kumush yo'ldosh va mana bu harakati bilan muddatidan avval g'alabani qo'lga kiritdi. Hayajonli daqiqalar. Sportchimiz 6 medal bilan taqdirlandi. Uning sharafiga bayrog'imiz ko'tarilib, madhiyamiz yangradi. Toqsoq kilogrammgacha vazn toifasining finalda o'zbekistonlik sportchilar g'oliblik uchun kurash olib boshladi. Shermuhammad Jandriyev va Yaxiy Imomov bellashuvi keskin kurashlar ostida o'tdi. Yakunda Shermuhammad Jandriyev g'alaba qozonib, Osiyo o'yinlarining 6 medalini qo'lga kiritdi. Shu tariqa kurashchilarimiz 3 kun ichida terma jamoamiz hisobiga 6 ta oltin, 2 ta kumush va 4 ta bronza medalni keltirishdi. Baydarka va kanoeda eshkak eshik bahslari ham o'tkazildi. 1000 metr masofaga kanoeda eshkak eshikda yurtimiz sharafini Vadim Minkov himoya qildi. Hamyurtimiz Osiyoda tengsiz ekanligini yana bir bor isbotladi.
Vadim Minkov 4 daqiqa 5.224 soniya natija bilan Osiyo o'yinlarining chempioni bo'ldi. 500 metrga kanoyda eshkak eshishning ikkilik bahslarida ham yurtdoshlarimiz sovrindorlar qatoridan joy olishdi. Dildoza Rahmatova va Nilufar Zokirova 2 daqiqa 6.160 soniya natijani qayd etib, Osiyo o'yinlarining kumush medali egasiga aylanishdi. Shuningdek, 1000 metr masofaga baydarka va kanoyda eshkak eshishning ikkilik musobaqalarida g'olib va sovrindorlar aniqlandi. Baydarkada Shahriyor Mahkamov va Shohrux Azamov, kanoyada esa Nurislom To'xtasin o'g'li va Serik Merkiboyev juftligi bronza medalni qo'lga kiritdi. Bahslar davom etmoqda. Chirchiq shahrida Toshkent viloyati huquq-tartibot idoralarining maxsus taktik o'quv mashg'ulotlari o'tkazildi. Davlat xavfsizlik xizmati, Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya, Favqulodda vaziyatlar vazirligi va prokuratura bilan hamkorlikda terroristik tahdidlarni bartaraf etish bo'yicha chora-tadbirlar ishlab chiqildi va mashg'ulotlar davomida qo'llab ko'rildi. Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan ishlab chiqilgan o'quv mashg'ulotlari ssenariysiga ko'ra, shartli jangarilar nafaqat o'qator qurollar, balki qo'lbola portlovchi vositalardan foydalanib terroristik aktlarni sodir etishni rejalashtirishadi. Qurollangan shartli terrorchilarni yo'q qilish uchun huquq-tartibot idoralarining maxsus otryadlari tomonidan qanday usullar qo'llanilganligi va uning natijasi haqida navbatdagi lavhamizda so'z yuritiladi. Kuch birlikda huquq-tartibot idoralar tomonidan Chirchiq shahridagi sanoat korxonalarining birida o'tkazilgan o'quv taktik mashg'ulot ushbu shiorning hayotiy haqiqat ekanligini yana bir bora isbotladi. Davlat xavfsizlik xizmati tashabbusi bilan real voqealarga maksimal darajada yaqinlashtirilgan mashg'ulotda bir qator vazirlik va idoralarning maxsus guruhlari bir yoqadan bosh chiqarib, terroristik hujumlarni bartaraf etishning bir qancha usullarini namoyish qilishdi. Mashg'ulotlar davomidagi voqealar rivoji esa quyidagicha bo'ldi. Jangarlar tomonidan bir guruh fuqarolar garovga olingunga qadar yo'l patrul xizmati inspektorlari shaharga kiraverishda shubhali shaxslar boshqaruvidagi avtomashinani to'xtatishadi. Avtomobil ko'zdan kechirilganda esa undan o'qotar va sovuq qurollar topiladi. Shubhali shaxslar qo'lga olinib, tergov qilinganda esa bir guruh jangarlar alohida-alohida shaharning turli hududlarida ishlab chiqarish korxonalarida terroristik harakatlarni sodir etishni maqsad qilganlari ayon bo'ladi. Xuddi shunday korxonalardan biri, ya'ni shahar chekkasidagi strategik ahamiyatga ega bo'lgan zavod terrorchilarning mo'ljalidagi obyektlardan biri edi. Jangarlar rejaga ko'ra zavod hududiga kirib olib, u yerdagi ishchilarni ham garovga olishadi. O'quv mashg'ulotlari ssenariysiga ko'ra qurollangan guruh zavod hududidan chiqib keta olmaydi. Shu bois ham u yerdagi sexlarning birini egallab oladi. Maxsus signaldan so'ng xavfni bartaraf etish maqsadida huquq-tartibot idoralarining barcha kuch va vositalari ishga solinadi. Avvalo vaziyatni boshqarish maqsadida yig'ima tezkor shtab tuziladi. Keyin zavoddagi ishchilar xavfsiz joyga evakuatsiya qilinadi va korxona hududi Milliy gvardiya va Ichki ishlar vazirligi bo'linmalari tomonidan o'rab olinadi. Mashg'ulot davomida jangarlar bilan aloqa o'rnatib, muzokara olib boradigan guruhlarning xatti-harakatlari, barcha tizimlar faoliyatini muvofiqlashtirib borayotgan shtabning turli favqulodda kutilmagan holatlarda tezkor qaror qabul qilish hamda harakatlarni amalga oshirishga tayyorligi ham sinovdan o'tdi. Endi asosiy voqealarga o'tsak, mashg'ulotlar ssenariysiga ko'ra shartli jangarlar tomonidan garovdagilarning biri o'ldiriladi va shundan so'ng shtab rahbariyati binoni ishg'ol qilish bo'yicha qaror qabul qiladi. Davlat xavfsizlik xizmatining maxsus bo'linmalari esa bu vazifani bir zumda o'ta tezkor ravishda va samarali tarzda bajarishdi. Tezkor hujum natijasida jangarlarning barchasi qo'lga olindi, lekin shu bilan mashg'ulotlar yakunlanmadi. Endigi navbat sapyorlarga. Ular terrorchilar tomonidan qoldirilgan shartli bombani zararsizlantirishdi va hududda portlovchi vositalar bor yoki yo'qligini yana bir bora ko'zdan kechirishdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligining maxsus bo'linmalari esa zavod hududini radioaktiv va kimyoviy zararlanganligini tekshiruvdan o'tkazishdi.
Yakuniy bosqichda prokuratura va ichki ishlar idoralari xodimlari voqea joyida tergov, surishtiruv ishlarini ham olib borishdi. Mashg'ulotlar yakuniga ko'ra uni tashkil etgan Davlat xavfsizlik xizmatining maxsus bo'linmalari, vazirlik va idoralar xodimlarining harakatlari yuqori baholandi. Shu bilan birga kelgusida turli terrorchilik harakatlarini oldini olishda o'zaro hamkorlikni rivojlantirish zarurligi ham alohida ta'kidlandi. Ayni daqiqalargacha sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz ana shulardan iborat edi. Dasturlarimizda yana bir e'longa e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Eng ulug', eng aziz bayram mustaqilligimizning 27 yilligi munosabati bilan O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi ijodkorlari ham tomoshabinlar uchun munosib tuhfa tayyorlamoqda. Ertaga 9:00 dan tun yarmiga qadar O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining uzluksiz bayram marafonini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Mamlakatimiz erishgan bugungi taraqqiyot marralari va albatta xalqimizning bayram kayfiyati ushbu marafonda aks etadi. Ertaga kun davomida bizni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.